qilasiz? Bugun sizlar bilan Shohida Begimning Hidoyatga qaytganlar hikoyasini tinglaymiz. Hikoyamiz ko'p qismli hikoya. Birinchi qism. Bismillah. Robbi shrah li sadri va yassir li amri vahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Xadicha kollejdan chiqib avtobus bekati tomon yo'l oldi. Bugun eng yaqin dugonasi Sanam kollejga kelmagani uchun u yolg'iz ketayotgan edi. Ular Sanam bilan maktabda bir sinfda o'qib, kollejga ham birga hujjat topshirgan va bir kursda o'qishardi. Sanam nega o'qishga kelmagani, usiz bugungi kuni qanchalar zerikarli o'tganini o'ylab ketayotgan Xadicha uni orqasidan kuzatib kelayotgan mashinani sezmadi ham. Mashina ichidagilar esa ko'chada odam ko'pligidan asabiylashib qizni qanday mashinaga o'tkazib olib ketishini bilmayotgan edilar. Xadicha bekatga yaqinlasharkan unga tanish avtobus kelib to'xtaganini ko'rdi. Yugurib unga chiqib oldi. Mashinadagi ikki yigit esa asabiy holda nima qilish haqida o'ylardi. Avtobus ketidan borishga qaror qilishdi. Qiz avtobusdan tushib, yo'lni narigi tomoniga o'tib, o'zi yashaydigan tor ko'chaga kirib ketdi. Buni ko'rgan yigitlar uni darhol orqasidan borish uchun mashinasini burdi. Qizni orqasidan kela boshladilar. Tor ko'chada deyarli hech kim yo'q edi. Mashina kelib Xadichani yonginasida to'xtadi va orqada o'tirgan yigit tezlik bilan tushib qizni mashinaga o'tkazdi va tayyorlab qo'yilgan matoni burniga yopdi. Xadicha nima bo'layotganini anglab ulgurmasdan hushidan ketdi. Mashina tezgina orqasiga burilib katta yo'lga chiqib oldi va tezlikni oshirib uchib ketdi go'yo. Xadichani olib ketgan mashina tog' hududlaridan o'tib, atrofida qo'shnilari yo'q bo'lgan bir shinamgina dala hovliga kirib to'xtadi. Orqada o'tirgan gavdali yigit tushib, qizni ko'tarib uy ichiga olib kirdi va chiroyli xonaga olib kirib yotoqqa yotqizib chiqib ketdi. Hovliga chiqqach telefondan "Boss" degan yozuvga qo'ng'iroq qildi. "Boss, ish bajarildi. Qiz dala hovlida. Yaxshi, men borguncha yaxshilab qo'riqlang. Tag'in qochib ketmasin", degan ovoz kelgach, "Xo'p", deb telefonni o'chirdi. Ikki yigit hovlida hushsiz yotgan qizni qo'riqlab o'tirishdi. Oradan ko'p vaqt o'tmay Umar kirib keldi. "Uyg'ondimi?" deb so'radi kelishi bilan. "Yo'q" degan javobni eshitgach, indamay Xadicha yotgan xonaga kirib ketdi. Yigitlar esa "Boss mazza qilarkan-da, o'ziyam ja ketvorgan qiz ekanmi? Tag'in hali 10 guldan biri guli ochilmagan g'uncha bo'lsa kerak-ov", degancha pichirlashib qolishdi. Umar xonaga kirarkan yotoq ustida farishtadek yotgan qizni ko'rib, yuragi allanechuk g'alati. Oldin hech ham his qilmagan ajib tuyg'ularni his qildi va undan ko'zini uzmay qoldi. Oppoq ro'moli boshi uzra o'ralgan, oppoq kofta va uzun yubka kiyib olgan qizni yuzi va kaftidan boshqa hech qayeri ko'rinmas edi. Odatda bu yotoqqa kirgan Umar hushsiz yotgan yoki o'zi xohishi bilan kelgan bir nechta qizni ko'rganda ularning ochiq badanlari, kalta yubka yoki tor shimlari uni xayolini buzardi. Hozir esa u rostdan ham farishtani ko'rib turgandek tosh bo'lib qotib qoldi. Qop-qora qosh va kipriklar, g'uncha lablar va oppoq yuzli bu qiz go'yoki Umarni aqldan begona qilgan edi. Umar rejasi bo'yicha bu qizni nomusiga tegib, uni otasidan o'ch olishi kerak edi. Lekin qizni zo'rlash u yoqda tursin, hatto yaqinroq borishga botina olmayotgan.
Yigit nima qilishini bilmay qotib turardi. 20 daqiqacha shu ahvolda turgan Umarni Xadichani sekin qimirlab qo'llari bilan ko'zlarini uqalashi cho'chitib yubordi. Hamon bir joyda turgan Umar Xadichaga tikilib turardi. Xadicha ko'zini ochib o'rnidan tezda turarkan, hayrat to'la ko'zlar bilan Umarga boqib, "Siz kimsiz? Men qayerdaman?" dedi. Umarni esa tili aylanmay bir muddat kalovlanib qoldi va zo'rg'a, "Qo'rqmang, men sizga ziyon yetkazmayman. Men faqat dadangizni qo'rqitib qo'yish uchun", dedi-da jim bo'lib qoldi. Shunda Xadicha, "Bilaman", dedi. "Nimani bilasiz?" dedi hayron bo'lib Umar. "Menga ziyon yetkaza olmasligingizni", dedi xotirjam ohangda Xadicha. Umar bu gapdan qotib qoldi. "Qayerdan bilasiz?" dedi hayron bo'lib. "Chunki Allohning va'dasi haq bo'lgan zot", dedi Xadicha. Umarni battar hayrati oshdi va Allohning nima aloqasi bor, tushunmadim, dedi. Xadicha xotirjamlik bilan tushuntirishga harakat qildi. "Alloh taolo menga duo qiling, duolaringizni ijobat qilaman degan. Va yana Alloh shunday zotki, u so'ragan bandasini qo'lini quruq qaytarishga hayo qiladi. Men esa doim Allohdan panoh so'raganman. Dunyo yomonliklaridan, fitnalaridan, yomon insonlardan panoh so'rab doim duo qilaman. Shuning uchun ko'nglim to'q. Meni Alloh o'zi asraydi." Umar nima deyishni bilmay turib qoldi. Shunchaki bunday gaplarni umrida birinchi marta eshitayotgan edi. Zo'rg'a tilga kirib, "Buncha xotirjamsiz. Axir bu yerda sizni qutqarib qoladigan hech kim yo'q. Qancha baqirmang, sizni hech kim eshitmaydi. Shunday ekan, men xohlaganimni qilishim mumkin. Qo'lingizdan hech narsa kelmaydi", dedi ovozi qaltirab chiqayotgan Umar. Shunda Xadicha bir jilmayib qo'ydi-da, Ibrohim alayhissalom, "Allohga ehtiyojim bor, lekin uni Allohga aytishimga Allohning ehtiyoji yo'q", degan edi. Va Alloh Ibrohim alayhissalom uchun sovuq bo'ldi. Ularni kuydirmadi. "Men ham baqirishim shart emas. Bandalariga jon tomiridan ham yaqin bo'lgan Allohim meni qalbimdagini aytmasam ham bilguvchi zotdir", dedi. Umar bu gaplardan keyin tamomila o'zini yo'qotib qo'ydi, go'yoki boshi aylanib yerga yiqilayotgandek his qildi o'zini. Xadicha birdan oyisini esladi-yu, Umarga qarab, "Sumkam qayerda? Oyimga telefon qilishim kerak. Xavotir olayotgandirlar", dedi. Umar esa zo'rg'a o'zini qo'lga olib, "Nimalar deyapsan? Balki o'zim telefon qilarman-a oyingga. Uzr, qizingizni o'g'irlab ketdim. Undan xavotir olmang, deb aytarman", deya kesatdi Xadichaga qarab. Xadicha esa indamay o'ziga o'zi pichirlay boshladi. "Hasbinalloh va ni'mal vakil", derdi. U tinmasdan o'ziga qarab turgan Umarga qarab, "Namoz o'qib olsam bo'ladimi? Soat nechi bo'ldi o'zi?" deb so'radi. Umar telefoniga qarab, 14:50 dedi. "Ha, peshinga ulguraman. Suv bormi tahorat olishga?" Umar unga chap tarafdagi eshikni ko'rsatdi. "Hammom bu tarafda", deb javob berdi. Xadicha hammomga kirib tahorat olib chiqdi va atrofga alanglab qayerda namoz o'qishni o'yladi. Shunda Umar, "Yuring, zalga o'qiysiz", dedi. Bu xonada bo'lib o'tgan sarguzashtlarni eslarkan, negadir Xadichani bu yerda namoz o'qishini istamadi. "Uzr, joynamoz bormi?" deb so'radi xijolatlik bilan Xadicha. Umar nima deyishni bilmay qoldi. Axir bu yerda kim ham namoz o'qirdi? Bu uy qarz olib bermaganlarni jazolash,
pul undirish maqsadida qarz olganlarni yaqinlarini olib kelib ularni qo'rqitishdan, shu ishratdan boshqa vazifani bajarmas edi. Umarni jim bo'lib qolganini ko'rgan Xadicha, mayli, gilamni o'ziga, yangi va toza ekan, o'qiyveraman dedi, eshikni yopdi. Eshik orqasida qolgan Umar o'zi his tuyg'ularini tushuna olmay hayratda edi. Nega bunday ahvolga tushdi? Nega Xadicha joynamoz so'raganda uyalib ketdi? Nega Xadichaga yaqin borolmadi? Shularni o'ylagach, eshikdan sekin mo'raladi. Sajdada turgan qizni ko'rarkan, nahotki farishta bo'lsa bu qiz, deb o'ylab qoldi. Balki to'g'ri yo'lga qaytishim uchun Alloh shu qizni menga uchratdimikin, dedi. 1 yil oldin voqeani esladi. O'shanda yo'lda ketayotib bir sinfdoshini uchratib qoldi va to'xtab mashinaga o'tqazdi. Xo'sh, Muhammad, nima gaplar, nimalar qilyapsan, dedi sinfdoshiga qarab. Ha, yuribmiz, alhamdulillah, deb qo'ydi Muhammad. O'zingdachi nima gaplar? Nima ish bilan shug'ullanyapsan, dedi savol bilan. Degan savolga Umar nima deyishni bilmay qoldi va shu dadamni yonida ularga yordam berib yuribman, dedi. Shunda Muhammad biroz xijolat bo'lib, dadang haliyam o'sha eski ishini bilan shug'ullanyaptimi, deb so'radi. Ha, deganday bosh chayqadi Umar. Shunda Muhammad, do'stim, senga avval ham aytgandim, bu ish gunohligini, oqibati yaxshilik bilan tugamasligini, dedi. Ha, bilaman, lekin dadamga qarshi borolmayman. Qarshi borolmasang, o'zing boshqa halol ish qilsang bo'ladi-ku. Sen hidoyatga qaytib otangni duo qil. Ularga ham Alloh hidoyat bersa ajabmas, deya tushuntirdi Muhammad. Umar esa jim ketardi. Ichida nimalar bor? Uzoq yillardan beri shu nimadir uni doim gunoh ishlarni qilganda azoblaydi. Shu nimadir hozirgi gaplardan kattarib kuchga to'lgandek bo'ldi va rostdan ham bu yo'ldan qayt, to'g'ri yasha deyayotgandek tuyuldi. Umarni xayolini do'sti shu masjid yonida tushaman degan ovozi bo'ldi. Masjid yonida to'xtarkan azon ovozini eshitgan Umarni qalbi yumshab do'sti bilan masjidga kirgisi keldi. Xuddi u fikrlarini o'qigandek Muhammad, yur do'stim, masjidga birga kiramiz, asr namozini o'qiymiz, dedi. Umar bir muddat mashinadan tushishga taraddudlandi-yu, lekin o'zini masjidga kirishga noloyiq his qildi. Hozirgina bir qizni quchog'idan kelayotganini esiga tushib, masjidga kirsa, u yerni kir qiladigandek tuyulib, yo'g'e, axir men namoz o'qishni bilmayman-ku, dedi. Ha, lekin hech qachon kech emas. Qachon desang senga namoz o'qishni va dinimizni o'rgatishga tayyorman. Bu gapdan esankirab qoldi va mayli, ko'ramiz degancha u bilan xayrlashib mashinasini uchirib ketdi. Men shuncha gunohga botganmanki, hatto masjidga qadam bosishga haqqim yo'q. U yerga kirsam shuncha namozxonlarni, pokiza joyini bulg'ayman. Gunohlarim soyasi masjiddagi nurni yo'q qiladi, deb o'yladi Umar o'zicha. Va o'zini yo'q bo'lib qolishini xohladi. Yo'q bo'lsamu, qilgan gunohlarim ham yo'q bo'lib ketsa. Hech qachon shu ishlar sodir bo'lmagandek. Bu vijdon azoblari dadasi buyurgan vazifalar ichida shamday erib ketar va u yana gunoh ishlarda davom etardi.
Bu ishlarni gunohligini bilib turib qilish azobini esa ichkilik oqibatida unutishga harakat qilardi. Hadicha namoz o'qib bo'lib, joynamoz ustida o'tirgancha Sharh surasini qayta o'qidi va Allohdan o'zi va oilasi uchun yengillikni so'rab duo qildi. Bu surasini ma'nosini o'qiganda Hadicha yana bir bor Allohga muhabbati oshib hamdlar aytgandi. Har qanday qiyinchilikdan keyin albatta osonchilik, yengillik bordir degan ma'noda kelgan bu Allohning kalomi hozir Hadicha dardiga eng katta malham edi. Xayol surib o'tirgan Umarni eshikni ochilib ovozidan o'ziga keldi. Hadichaga qarab, qorning ochgandir, biror nima yeysanmi dedi. Yo'q, tomog'imdan ovqat o'tadimi? Uydagilar nima qilishayotgan ekan? Meni izlashayotgandir. Oyim tamom bo'lgandir dedi Hadicha. Allohim sabr ber dedi-yu Umarga qarab gapirdi. Niyatingiz nima o'zi? Meni bu yerda qancha vaqt ushlab turasiz? Umar yerga qarab javob berdi. Bu bizga emas, dadangga bog'liq. Pulni olib kelishi bilan seni qo'yib yuboramiz. Nima? Dadam shuncha pulni qayerdan oladilar? O'ziga o'zi pichirlab gapirdi Hadicha. Mayli unda siz chiqib ketavering. Men hech qayerga qochib ketmayman. Bir ayol bilan erkak bir joyda yolg'iz qolishi mumkin emas. Yo'qsa ularning uchinchi sherigi shayton bo'ladi dedi Hadicha. Umar hayron bo'lib, tushunmadim. Bu nima deganing? dedi. Hadicha biroz o'ylanib turdi-da tushuntirishga harakat qildi. Ayol bilan erkak yolg'iz qolsa, shayton bundan xursand bo'lib, ularni yo'ldan urishga harakat qiladi. Inson ko'ngliga vasvasa solib, o'z niyatiga yetadi. U niyati nima dedi? Umar Hadichaga qarab. Uni niyati insonlarni gunohkor qilib, o'zi bilan do'zaxga olib kirish dedi. Chuqur xo'rsinib Hadicha. Umar indamay tashqariga chiqib ketdi. Hadicha yana zalga kirib 2 rakat hojat namozini o'qishga niyat qilib namoz boshladi. 2 rakat namozini o'qib bo'lgach, o'rnidan turmasdan indamay Allohga yalindi. Yo Robbim, gunohlarimni kechir. Hozirgi musibatimizga oson va yengil yechim ber. Gunohkor bandalaringni qalbini ochib, ularni o'zingni muhabbating ila to'ldirib qo'y. Robbim, Allohim, o'zing mehribonsan. Ota-onamni o'zing panohingda asra. Ularni o'zing hidoyat bergin. Amin. Hadicha o'rnidan turib ayvonga chiqdi va 2 qo'riqchiga ko'zi tushdi. Allohim, o'zing insof ber hammaga deb qo'ydi. Umar mashinada ketarkan, qaniydi qo'limda bo'lsa, shu qizni hoziroq uyga olib borib qo'ysam deb o'ylardi. Shu onda xayoliga kelgan fikrdan quvonib ketdi va telefonni qo'liga olib Davron o'rtog'iga qo'ng'iroq qildi. Telefondan alo degan ovozning kelishi bilan Davron seyfda qancha pul bor deb so'radi. Davron kutilmagan savoldan esankirab, ha, haligi 20 mingcha bo'lishi kerak dedi. Yaxshi, 15 mingini tayyorlab qo'y, men kechroq borib olib ketaman. Mayli, kel. Mol kelib qolsa nima bo'ladi? O'rtoq, iltimos, savol kerak emas. Senga keyin hammasini tushuntirib beraman. Telefonni o'chirdi-yu mashinani ortga burdi. Hoziroq borib Hadichaga xush xabarni aytishni o'ylab, yuragi hapriqar, yoqimli hislarni tuyardi. O'ziga o'zi jilmaygancha mashinani tezroq haydashga harakat qilardi. Bu vaqt ichida Umarning dadasi Qodirjon Hadichani dadasiga
Mansurga qo'ng'iroq qilib, qizini uning qo'lidaligini, ertagacha hamma pullarni olib kelmasa qizini boshqa ko'rolmasligini aytgan edi. Mansur bu xabardan esankirab qoldi. Yuragi og'rib bir muddat o'zini yo'qotib qo'ydi, lekin qizini o'ylab o'zini qo'lga olishga harakat qilardi. Qarz olib olgan mashinasi nimadir bo'lib yonib ketgandan keyin o'zi boshqa haydovchilarni ogohlantirishi bilan mashinani to'xtatib, undan tushishga ulgurgan, lekin mashinasini yonishdan qutqarib qololmagan edi. Hamma rejalar barbod bo'lgan edi. Foizi bilan oyma-oy to'lanadigan qarzni 6 oydirki to'lay olmayotgan edi. Pul bergan Qodirjon endi mashina yo'qligini bilgach, pullarni hammasini qaytarishni talab qila boshladi. Ustachilik qilib pul topayotgan Mansur esa kam miqdorda pul berar. Bu pul esa Qodirjonni qoniqtirmas edi. Shular haqida o'ylarkan, Xadichani dadasi pulni qayerdan olish haqida o'ylay boshladi va tezda tanishlariga qo'ng'iroq qildi. Akang foizga pul berardi-a? Iltimos, menga tez pul kerak, $15,000. Menga so'rab berolasanmi? Juda zarur, dedi. Tanishi esa hayron bo'lib qoldi. Nima qilasan shuncha pulni? Axir oldingi qarzlaringni hali to'lab bo'lmading-ku, deb savol berdi. Shu qarzimni to'lash uchun og'ayni iltimos tezroq so'rab ber, deb telefonni o'chirdi. Xadichani onasi esa o'g'irlab ketilganidan hali bexabar edi. Tushlik qilib bo'lgach, 2 smenada o'qiydigan o'g'li Inomjonni maktabga kuzatdi. Bozorga ketayotib Xadichaga qo'ng'iroq qildi. Telefoni o'chiqligini bilgach, mayli, quvvati tugagandir, uyga kelsa o'zi qo'ng'iroq qilar, dedi-yu yo'lda davom etdi. Xadichani dadasi tanishini qo'ng'irog'ini kutarkan ish joyida yuragi siqilib ketdi va uyiga ketishga qaror qildi. Uyiga xotin deyarli birga kirib kelishdi. Manzura eriga salom berdi-yu ahvolni ko'rib qo'rqib ketdi. Dadasi, yaxshimisiz? Nimadir bo'ldimi? deb so'radi Manzura. Mansur esa sekin tushuntirmoqchi bo'ldi. Haligi Xadichani o'g'irlab ketishibdi. Nima? Qanaqasiga? Kim o'g'irlab ketdi? Nega o'g'irlab ketadi? Ey Xudoyim, endi nima bo'ladi? Nima qilamiz? Sharmanda bo'ldik-ku, deya baqirardi Manzura. Bo'ldi, qil, deya baqirib berdi eri. Vahima qilma, hammasi yaxshi bo'ladi. Uni yaqinda olib kelaman. Pulni kutyapman. Pul? Qanaqa pul? Tushunmasdan so'radi Manzura. Men qarz olgan odamlar o'g'irlashibdi. Pullarini talab qilishyapti. Ha, yer yutsin ularni. Yaramaslar, pullari kuyib kul bo'lsin ilohim, qarg'ay ketdi Manzura. Mansur asabiylashgancha telefonni qayta qarab qo'yardi. Telefon jiringlasa-yu kutayotgan odamini pul hal bo'ldi degan javobni ayta qolsa. Xadicha qanchalik taqvodor bo'lsa, ota-onasi shunchalik dindan uzoq odamlar bo'lgani uchun ular najotni Allohdan emas, bandasidan kutmoqda edilar. Umar shoshib hovliga kirdi va qo'riqchilarni bittasi o'tirganini ko'rib hayron bo'ldi. Dilshod qani? deb so'radi. Umarni ko'rib o'rnidan turib besaramjon bo'layotgan qo'riqchidan u gapirishga qiynalib, ko'zlari ola-kula bo'la boshladi. Shu payt ichkaridan nimadir qattiq chil-chil singan ovozi keldi. Umar xayoliga kelgan fikrdan yuragi qindan chiqay dedi. Qanday qilib uchib uy ichiga kirganini o'zi ham bilmay qoldi. Kirdi-yu polda yotgan qo'riqchini ko'rdi.
Qo'riqchilar biroz o'tirgach, shaytoniy xayollar ularni o'z domiga torta boshladi. Dilshod sherigiga qarab, xo'jayin ishini bitirgan bo'lsa, biz ham bir ter to'ksak bo'lardi, deb tirjaydi. Sherigiga ham bu gap moyday yoqqan edi. Unda qizni olib ketmasdan harakatimizni boshlay qolaylik, dedi. Dilshod faqat men birinchi, dediyu ichkariga kirib ketdi. Xadicha ayvondagi stulda o'tirgancha hasbunallohu va ni'mal vakilni qaytarardi. Qo'riqchini ko'rib qo'rqib ketdi, o'rnidan turdi. Dilshod tobora yaqinlashib kelarkan, Xadicha orqasiga tisarilib, menga yaqinlashmang, xudo haqqi yaqinlashmang, derdi. Lekin xudoni unutib nafsiga qul bo'lgan Dilshod Xadichani gaplarini eshitishga ham istamasdi. Xadichaga yaqin kelib, uni qo'lidan ushlagancha ichkari xonaga torta boshladi. Xadicha esa bor kuchi bilan undan qutulishga harakat qilardi. Lekin devdey gavdasi bo'lgan Dilshodga kuchi yetmadi. Xonaga olib kirdi, yotoqqa itarib yubordi va o'zini ustidagi jemfirini yecha boshladi. Xadicha nima qilarini bilmay ichida Alloh Alloh derdi. Qutqar Allohim, o'zing mehribonsan, qutqar, o'zing qutqar. Ibrohim alayhissalomni olovdan qutqarganingdek, Yunus alayhissalomni baliqni qornidan qutqarganingdek, meni bu nafsiga qul bandangdan qutqar Robbim, deya ichida duo qilardi. Xadichaga yaqin kelgan Dilshod endi uni ro'moliga qo'l cho'zgan edi. Chaqqonlik bilan divandan pastga tushdi va atrofda bir qarab, divan yonida turgan tungi yoritqichni oldida Dilshodni boshiga bor kuchi bilan urdi. Keyin suv turgan grafinni olib, uni ham qo'riqchini boshidan qattiq otib yubordi. Dilshodni boshidan qon oqarkan, Xadicha qotib qolgan edi. Shu payt eshikdan Umar yugurgancha kirib keldi. Dilshod boshini ushlagancha Xadichaga qarab so'kinayotgan edi. Boshiga tushgan zarbdan yiqildi va hushini yo'qotdi. Xadicha esa hali ham nima qilishini bilmay qotib turardi. Umar uni yoniga kelib qattiq bag'riga bosdi. Senga hech nima qilmadimi, deb so'radi. Shunda o'ziga kelgan Xadicha Umarni qattiq itarib yubordi va menga tega ko'rmang, deb baqirib yubordi. Uzr, dedi Umar xijolat bo'lgancha. Men shunchaki qo'rqib ketdim. Yaxshimisan o'zi? Yaxshiman, alhamdulillah, dedi Xadicha va ko'zlaridan yosh oqa boshladi. Iltimos, meni uyimga olib borib qo'ying, iltimos, dedi Umarga iltijolik qarab. Bu qarashlarda yuragi tilka pora bo'layotgan Umar, albatta, ketdik. Hoziroq seni uyingga olib boraman, dedi, eshik tomon yurdi. Rostdanmi? deya sevinib uni ortidan qadam tashladi Xadicha. Umar hovliga chiqarkan, eshik yonida yuragini hovuchlab turgan ikkinchi qo'riqchiga qarab, anavi marazni o'ziga keltir. Senlar bilan keyin gaplashaman, deb chiqib ketdi. Yo'lda ketisharkan Umar mashinasi oynasidan Xadichaga qarab qo'yardi. Buni sezgan Xadichani esa jahli chiqardi-yu, lekin indamay ketardi. Birdan xayoliga pul keldi-yu, aytgancha, pul nima bo'ldi, deb so'radi. Buni dadang bilan hal qilib olaman. Sen bundan xavotir olma. Mayli, dedi Xadicha yuzi qizarib. Sizga rahmat. Alhamdulillah, vaqtida kelib qoldingiz. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Umar, axir hammasiga o'zim aybdorman-ku, dedi ichida. Xadichaga esa indamay qo'ya qoldi. Xadichani uyiga yaqinlashganlarida shom bo'lib qolgandi. Dadasi o'rtog'ini javobini kutib toqati toq bo'ldi va ko'chaga chiqib darvoza yonida u yoqdan bu yoqqa yurardi. Yoniga kelib to'xtagan baland qora mashinaga hayron bo'lib qaradi.
Xadicha undan tusharkan dadasi xursand bo'lib ketdi va darhol qizini bag'riga bosib, "Qizim, yaxshimisan?" dedi. "Alhamdulillah, yaxshiman", dedi Xadicha. "Uyga kira qol", dedi Mansur. Umar kelib salom berdi. Mansur uni yaxshi tanirdi. Qo'lini qattiq qisib, "Senlar ham odammisanlar? Gaping bo'lsa men bilan gaplashmaysanlarmi? Pulni qizim olmagan-ku senlardan", deb o'dag'aylardi. Umar esa yerga qarab, "Uzr aka, ming bor uzr. Xato qildim. Boshqa qaytarilmaydi", dedi. Qodirjonni o'g'lidan bunday javobni kutmagan Mansur hayron bo'lib qoldi va Umarni qo'lini qo'yib yubordi. Davomi bor. Azizlar, hikoyalarimiz yoqayotgan bo'lsa, iltimos kanalimizga obuna bo'ling va kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib qoling.